aytish mumkin, O'zbek estradasida bunaqa mustahkam ovozga, bunaqa katta diapazonga ega bo'lgan san'atkorlar barmoq bilan sanab qo'y, barmoq bilan. Men xonadon egalari musiqiy tudiga besh ketdim, tanlovda adashishmabdi. O'zbek estradasida o'zini o'rniga, o'zini alohida bir maqomiga ega bo'lgan ajoyib san'atkorimiz. Jonli ijro, jonli ovoz egasi Bekzod Haqqiyev bugun sizimizning mehmonimiz. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, qarsinglarni qarsinglar chalib qo'yasizlar. Nechtaga tushib kelsiz. Birga birga mazza qilamiz. Shaxsan o'zim muxlislarim ham bugun ko'rib kayfiyatim ko'tarilib ketdi. O'sha uchun to'y mana shu ko'tarilib boshlandi. Omon bo'linglar. Sog'lar. Ahlan akamga bir qarsak bo'lsin do'stlar. Salomlar, assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, mezbonlar. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Bugün bana Bekzod aka boshlik mana shu davlat otamiz, jannat onamiz. Ana shu ikkalasini xizmatini qilib, otamizning rizoligini olib duosini olsak, bu dunyodagi rohat, farog'at, davlat, neki boylik bo'lsa hammasi bizniki. Onamizning rizoligini olib, duosini olib, xursandchiligini qilib, rozi qila olsak, shu dunyodagi jannat qo'liga kirdamiz. Har birimizni ota-onamizni rozi qilish baxti har birimizga Alloh azza va jalla taqdir qilsin, nasib qilsin. Ota-onalar bordan ota-onasini asrasin. Ota-onasi yo'qlar oxiratlari omon bo'lsin. Alloh ikki dunyo saodati bilan saodatman aylasin shu qatorda Bekzod aka bilan bizlarni. Oh,
narinli